Na giymakan deb o'ylanib turgan vaqti ina shu pancholarimizni ishlattirib, giyish falan giyib, xo'shay bo'lib boraverasizlar. O'tgan yil olgan klientlarim biladi. Mana o'zini ham kaltasini ham akkab sotdim, chitnab chitnab, sifati zo'rini, качество si yaxshisini akkab sotdim, qizlar. Bu yil ham shu bir ishlashtirgan odamimni akkab turibman. Nechun hamma yerni aylandim, qarasam, sifatlari unchalik yaxshi emas. Meni bilasizlar, men obunachilarimga hamma narsani eng zo'rini loyiq ko'raman. O'zimga loyiq ko'rgan narsalarni obunachilarim ham loyiq ko'raman. Eng zo'rini eng zo'r aksiyalarda qo'yib beraman, ammo razmerlari 48 dan 60 gacha. Xohlasangizlar, Imindaylar ranglari bor. Xohlasangizlar, Versacheni cho'kko rangi bor. Xohlasangizlar, ochiq rangi bor. Azzat kiyaverasizlar. Baholarini asoslari zo'r baholar qo'yib beraman. Bularni ko'ringlar, 280 ham, har xil baholar, 300 ham, nechuk baho to'g'ri kelsa sotib turibmiz. Faqat bizani obunachilarimiz buni sizlarga. Boshqa qayerda 230 ming so'mdan qo'yib beraman. Izzat kiyinglar. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin. Men Feruza Bonudan zo'r zo'r aksiyalar faqat sizlarga bo'ladi. Ko'ringlar.